buyur Maymana shahrining gavjum bozorlardan bo'lmish Zira bozori. Dehqonlar bilan jallovlar o'rtasida savdo-sotiq uchun qiziq bas ketayotdi. Oilarcha parvarish qilib, bugun kamolga yetkazib bozorga olib kelgan bu badayqon esa keltirgan ziralarni sotib, qul qilish niyatida. Dehqonlarimiz zahmat qiladi. Zahmat qilib to'p yerishlik non halol dedilar. Non pok dedilar. Qaysi tajovuz, qaysi zulm, qaysi korga bizda yo'qmiz. Bizda tanho shu g'aribchilikka, zahmatga topamiz, zahmatga masraf qilamiz. Bozorning tajribali jalloblari esa dehqonlar qo'ldan ziralarni olib, undan bir luqma non chiqarish uchun talosh qilib turmoqdalar. Dehqonlar bu yil yog'ingarchiliklar ko'p bo'lgani uchun ekin tikinlar mo'l bo'lganini aytib, bu yil zira ham yaxshi hosil bergandan xursand. Ammo Maymanda yillardan buyon zira olib sotish bilan band bo'lgan og'a Muhammad aka esa bu yil bozorda zira ko'p bo'lgani sabab narxonavo ham tushganini aytib, dehqonlardan to'plangan zirani viloyatdan tashqari va xorijga yuborishni aytadi. Shu kesbi zira 50 yil bayin tarafdan men muomala qilaman. Dehqondan olaman va atroflarga ketaman. Ketirib jamlayman. Buni yebaraman viloyatoy markaziga, Mazor Sharif, Herot, ular tojiroy katta oladi, sodir qiladi xorijlarga. Bundan kasbi korimizdan biz ko'p xushmiz. Va tamom ro'zg'orimiz shundan o'tadi. Zira Afg'onistonda yolg'iz qazonda oziq-ovqat ta'mini yoqimli qilish uchun foydalanilsa, chet elda ziradan dori-darmonga foydalanadilar. Shu bois, yilida minglarcha ton zira Afg'onistondan chet elda sodir qilinadi. Zira qishning so'nggi kunlarida ekilib, bahor so'ngida to'planishi aytilgan. Zira Foryob bulatining bir ko'p hududlarida ekiladi.